Hammaga assalomu alaykum. Siz bilan Bissell amerikanskiy pылесосini 2066 modeli bilan to'liq obzor qilib tanishib chiqamiz. Bu modelimiz Amerika brendi hisoblanadi. Malayziyada ishlab chiqarilgan, Bissell Xitoyda ishlab chiqariladigan va Malayziyada ishlab chiqaradigan modellari bo'ladi. Bu именно malayziyskiy hisoblanadi. Buni qulayliklaridan bitta eng zo'r funksiyasi bu suvini isitib tushiradi. Ya'ni Bissell 2066 Pro Hayat degan model hisoblanadi. O'ziga yozib qo'ygan. Ya'ni siz qanaqa suv solishingizdan qat'iy nazar bu suvini qizdirib tushirib beradi. Tepa qismida baki bor va pastki qismida baki bor. 307 litrlik bo'ladi. Bu yechiladi. Bunga suv quyib turib va mo'shi rastvorlarni qo'shib turib bemalol siz gilamlaringizni, divanlaringizni, mebellaringizni yuvib olishingiz mumkin bo'ladi. Komplektatsiyasini tanishtirib chiqamiz. Bu modelimizni qulayliklaridan bittasi ajralib turadigan taraflardan bittasi mana mashinasi bo'ladi. Pon sistemasi yechiladi va shotkasi ikkitali ko'rishingiz mumkin. Bu zo'r tarafi shundaki, yaxshi rezultat beradi. Xudo xolisa mazza qilib yuvasizlar. Bu modelimizni bitta eng asosiylari mana mashinadan suv sepib turadigan funksiyasi bor. Bu alohida botdan regulovka qilinadi. Boshqa modellarda bunaqa emas. Bu modelimiz qora dizaynda chiroyli qilib ishlangan bo'ladi. Pastki qismidagi pakida отход suvlarni yig'ib beradi. Bu yerda o'zida poplovoklari bor. Suvi to'lib ketib qolsa, o'zini o'zi o'chirib qo'yadi, чтобы motoriga suv o'tib ketib qolmasligi uchun. Va undan tashqari komplektatsiyasida ikki xil rastvori chiqadi. Bittasi antibakterialniy, bittasi ko'pirtirib yuvish uchun. Komplektida o'zini yana 2 metrga yaqin shlankasi chiqadi. Bu shlankasini biz botiga ulashimiz mumkin. Botiga ulab turib ishlatadigan bo'lsa, bu уже как ручной portativniy mo'shi pылесос vazifasini bajaradi. Ikki xil nasatkasi bor, ularni ishlatish mumkin. Bunda o'sha divanlarni, mebellarni, stullarni, matraslarni, любой narsani, ya'ni materialli narsani yuvib mazza qilib rezultat olishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu nasatkasini qulay tarafi pufiklar bo'ladi, divanlar bo'ladi. Mana shu burchak tarafiga yetmaydigan, mana bu nasatka tushmaydigan tarafiga mana shu bilan ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Bu shunisi bilan ancha qulay. Endi navbat buni test qilamiz va test videosini ulab qo'yamiz. Video yoqayotgan bo'lsa, shunaqa kontent sizlarga yoqayotgan bo'lsa, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kommentariyada yana qanaqa tovarlarni to'liq obzor qilib berishimizni xohlaysizlar, yozib ketinglar.